Самоклейка li dekorlarni zo'rlari kelibdi, metrajli. 3 metr bo'lar ekan, eni 1,20 ekan. Ranglari har xili bor. Xudo xohlasa, mana shunaqa мраморный ko'rinishda bo'ladi. Bemalol buni kafel ustidan, devorlar, suvoni ustidan, шпаклёвка ni ustidan ham bemalol urib yuborsanglar bo'ladi. Mana shu narsalarimiz, xudo xohlasa, tayyor keldi. Hop, mana bunaqa dekorlar bor, 280 1,20. Buni ham bemalol любой xonanglarga urib yuborsanglar bo'ladi. Hammom, tualetlargacha kafellarni ustidan ham, suvoni ustidan ham bemalol urib yuborsanglar bo'ladigan assortimentlar, xudo xohlasa, bor. Bunisi shu самоклейка li, mana orqasida mana shu ranglari ham, xudo xohlasa, bor. Ustida bunaqa наклейка si bo'ladi. Olib tashlayverasizlar salafanini. Xudo xohlasa, assortiment bomba. Hozircha 17 xil rangi bor. Hamma rangini birato'la ko'rsatib qo'yyapman. Xudo xohlasa, kimga shu narsalarimiz qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, nomer qoldiramiz. Adres Jomiy bozor, Kuruni oldidagi bozorda 86 87 do'konda bu assortimentlarimiz bo'lyapti. Kimgadir shu narsalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar, kelib ko'rib, yana o'zinglarga yoqqan ranglarini tanlab, bemalol xonadoninglarga ishlatib yuborsanglar bo'ladi. Ishinglar oson va tez bitadi, xudo xohlasa, inshaalloh. Kafelni ustidan, шпаклёвка ni ustidan farqi yo'q. Любой narsani ustidan shundoq yopishtirib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Ikkita dona клей ketadimi, to'rtta ketadimi, зато ishinglar oson bitadi, xudo xohlasa. Kimgadir shu assortiment kerak bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar, kelaveringlar, yana chiroyli narxlarda kelishtirib qilib beraman.